Onajon, qo'lingiz nega titraydi? Nega yuzingiz mahzonlik olgan? Deysiz, biroz tobim yo'qqa o'xshaydi, shu sabab yuzimdan rangim yo'qolgan. Yillar alamini oldimi sizdan? Tim qora sochingiz paxtadek oppoq, bu hayot qonuni dedingiz o'lik. Biz sizni qaritdik yillardan ko'proq. Aslo inkor qilmang, bari haqiqat. Goho borolmadik ishlar bahona. Tinmay sog'intirib yo'lga qaratdik, siz esa kelar deb kutdingiz onam. Nasihatlaringiz olmay quloqqa, sizga qovog'imiz uyganimiz rost. Siz bizni dunyocha suydingiz, bizchi dunyoni sizdan ko'p suyganimiz rost. Bizga xudbin degan so'zning o'zi kam. Qachon bunday toshga aylandi yurak, hayotning eng oldi xudbinlari ham bizning oldimizda bosh egsa kerak. To'g'rida, qachon bir o'zimiz bilib iliq quchog'ingiz taftiga shoshdik. Chorlasangiz bordik og'rinib sekin, lik dunyo chorlasa dovonlar ochdik. Kimlarning ishqida yondik beolov, bizning sevgimizga ular zormikan? Onajon, onajon, bu bir kam olami aro, oh bizni sizchalar suygan bormikan? Aytsak tugamaydi xatolarimiz. Bosh egib turibmiz hammamiz mana, barini tushundik kech bo'lsa ham. Bizdek nodonlarni kechiring ona. Barini tushundik kechroq bo'lsa ham. Bizdek nodonlarni kechiring ona.